Assalomu alaykum hurmatli obunachilarimiz. Xo'p, Oit Pro Max planshetimiz keldi. Mana yangi nol. Buni obzor qilib beraman. Aksiya qilib holati o'ta chiroyli chiqqan, dizaynlari o'ta chiroyli. Oit Pro Max kolonkalari ikkitadan. Type-C zaryadniy, spichka, sim karta tushadi, imeykalar o'tgan. Bunun ichida hop o'zini mishkasi, USB'si, ruchkasi, AirPods bor ekan. Mana original. O'zini yog'laydigan iplargacha bor ekan. Yana tashqarida klaviaturasi, kitobi va steklosi ham bor buni. Steklosigacha qo'yib beramiz. Kimga qiziq bo'lsa, aksiya narxda, optim narxda qilib beramiz. Qancha deganligi bor hammasidan.